Urmat li talavalar, ahprot komunikatsiyat tizimlarini loyihalash fanidan navbatdagi mashg'ulotimiz mavzusi IDF0 funksional modelini ishlab chiqish. IDF0 metodologiyasi bu har qanday mavzu sohasidagi obyektning funksional modelini yaratish uchun mo'ljallangan usullar, qoidalar va protseduralar to'plami hisoblanadi. Ya'ni bu funksional model orqali ishlab chiqaradigan harakat va harakatlar o'rtasidagi munosabatlarni biz ko'rsatib berishimiz lozim. Ushbu metodologiya asosida demak loyihalashtirishni amalga oshiradigan bo'lsak, harakatlar va bloklar yordamida grafiklar hosil qilinadi. BPWin dasturini ishga tushiramiz. Ushbu IDF0 metodologiyasi bo'yicha mavzu bo'yicha mana bu yerda nazariy qismlar model tizimiga joylashtirilgan. Buni tanishib chiqasizlar. Demak, endi amaliy mashg'ulotni bajarish bo'yicha ko'rsatmani tushuntirib o'taman. Demak, BPWin dasturini ishga tushirganimizda biz IDF0 metodologiyasini tanlaymiz. Bu ketma-ketlikni demak hozir tushuntiraman. Undan oldin mana bunday jarayon qurish asosida IDF0 metodologiyasi mana shunday jarayonni mana shunday sxemada qurishga asoslangan. Bu nima degani? Qaysidir jarayonni biz loyihalashtirishda demak unda kiruvchi mahsulotlar va chiquvchi mahsulotni ko'rib chiqamiz. Mana bu yerda nimadir jarayon hosil bo'ladi. Kiruvchi va chiquvchi mahsulotlarda, demak, ta'sir qiluvchi mexanizmlar va boshqaruv elementlari bor. Qandaydir boshqaruv orqali va qandaydir mexanizmlar yordamida, demak, jarayonga ta'sir o'tkazib, kiruvchi parametrlardan chiquvchi mahsulot olamiz. Demak, mana shu jarayonni ifodalash IDF0 metodologiyasi asosida mana shunday diagrammani hosil qilish tushuniladi. Bir boshdan demak ko'radigan bo'lsak, bitta jarayonni olamiz. Demak, buning uchun yangi fayl yaratish new modelni bosdim. Mana bu yerda modelning nomini so'rayapti va jimlik qoidasiga ko'ra IDF0 metodologiyasi tanlangan. Keling, men demak texnik keling bruschatka ishlab chiqarish bo'yicha kerak bo'ladigan jarayonni loyihalashtiramiz. Bruschatka ishlab chiqarish jarayonini. Okey deymiz. Demak, nom berdik. Odatda demak IDF0 metodologiyasini tanladik jimlik qoidasiga ko'ra. Avtorlik nimasida nom yozmaymiz. Okey tugmasini bosamiz. Demak, mana bu yerda bruschatka deb nom berildi va birinchi mana loyihamiz ishga tushdi. Bu yerda demak yozamiz. Bruschatka tayyorlash. Bruschatka tayyorlash. Okey, tugmasini bosamiz. Demak, yozuvimizni tahrirlash uchun sichqoncha chap tugmasini 2 marta bosganimizda, demak, mana shunday oyna ochiladi. Oyna ochilganda font, color bo'limlari yordamida biz demak yozuvimizni tahrirlashimiz mumkin. Shriftlarni kattaroq qilamiz, demak. Okey, tugmasini bosdim. Bruschatka tayyorlash. Bruschatka tayyorlash uchun bizga nimalar kerak bo'ladi? Kiruvchi, mana bu yerda jarayon uchun kiruvchi mahsulotlar nimalardan iborat ekanligini, nimalar kerakligini ko'rsatishim kerak. Bruschatka tayyorlash ochdim modelini va kiruvchi mana bu strelka yordamida demak, mana bu yerdan demak strelkani ixtiyoriy mana bu yerdagi qismlarda bo'sh joyda bosa olmayman. E'tibor bersangiz, oynaning chetida to mana shu qora bo'lim hosil bo'lmasa, mana shu yerdan boshlab strelkani bosib turib, demak, obyektga qarab yo'naltirdim. Birinchi kerak bo'ladigani, demak, bizga kerak bo'ladigan narsalarni, demak, mahsulotlarni yozamiz. Kiruvchi elementlar shulardan iborat. Demak, kerak bo'ladi shag'al deylik. Shag'al. Okey tugmasini bosaman. Bunda ham xuddi shunday. Demak, yozuvimizni kattaroq qiladigan bo'lsak, yozuvimni tanladim font bo'limidan. Demak, o'lchamini kattaroq qilishim mumkin. Mana yozuvimni alohida olib qo'yib ko'rsatishim mumkin. Mana shu strelka nima ekanligini ko'rsatish uchun. Keyingisi. Demak, keyingi kerak bo'ladigan mahsulotimiz qum.
Kerak bo'ladigan mahsulotlarimizni ketma-ket kiritamiz strelkalarda. Strelkalarni to'g'ri yo'naltirilishiga e'tibor beramiz. Modelimizni chiroyli ko'rinishi uchun sement, suv, demak, oxirgisi kerak bo'ladi deylik. Rang. Burchatkamizning rangi bilamiz har xil rangda nima qilinishi mumkin. Demak, rang aralashtiramiz. Okey tugmasini bosdik. Demak, kerak bo'ladiganlar shag'al, qum, sement, suv va rang. Bu kiruvchi mahsulotlar hisoblanadi. Demak, chiquvchini tanlaydigan bo'lsak, chiqadigan natijamiz tayyor mahsulot, ya'ni burchatka. Tayyor mahsulotini olamiz. Ana endi shular yordamida burchatka tayyorlayapmiz. Bizga qaysi mexanizmlar kerak bo'ladi? Mexanizm deganda qanday uskunalar yordamida, nimalar asosida bizga, demak, yaratiladi mana shu jarayonda ishlatiladi shu narsa. Demak, mexanizmlar pastda yoziladi. Mana jarayonni qaratadigan bo'lsak, mexanizmlar pastda. Boshqaruv uchun nimalar kerak bo'ladi? Shu jarayonga kerakli bo'ladigan boshqaruv jihozlarini, demak, yuqoridagi strelkalar orqali ko'rsatishimiz kerak. Demak, qolip kerak bo'ladi. Qolip va kengisi aralashtirgich. Aralashtirgich. Okey tugmasini bosamiz. Demak, yozuvlarni tahrirlashni o'rgandingiz. Har birini kattaroq bosgan holda kattaroq shriftlarda masalan ko'rsatishimiz mumkin. Buni, demak, keyinchalik o'zingizga qulay qilib yaratib olishingiz mumkin. Xuddi shunday yo'naltiruvchi strelkalarni yuqoridan pastga qarab boshqaruv bo'yicha nima ta'sir qiladi? Boshqaruv deganda nimani tushunamiz? Burchatka tayyorlash uchun biz qaysidir mexanizmlardan foydalandik va bizda ko'rsatma mavjud, uslubiy ko'rsatma mavjud, ya'ni tayyorlash ko'rsatmasiga asosan biz o'sha burchatkani tayyorlaymiz. Qancha qum, qancha sement, qancha suv, rang, shag'al miqdori berilgan. Mana shu ko'rsatmalar asosida biz burchatkani tayyorlaymiz. Ketma-ketligi qanday bo'lishi kerak? Mana shu ko'rsatmani, demak, kiritishimiz kerak. Bu yerda, demak, nimadan foydalanamiz? Demak, tayyorlash ko'rsatmasi. Tayyorlash ko'rsatmasi. Okey tugmasini bosaman. Demak, loyihalashni bajarib bo'ldik. Endi bu loyihalash IDF 0 metodologiyasi asosida amalga oshirildi. Amalga oshirilganda burchatka tayyorlashni umumiy qilib bitta modelda ko'rdik. Lekin uni keyinchalik yana har bir modelni yana bo'laklarga ajratilgan holda qaraydigan bo'lsak, buni ham yaratadigan bo'lsak, demak, burchatka tayyorlashni ustiga yozuvni ustiga, demak, o'ng tugmani bosaman va dekompoz bo'limini tanlayman. Dekompozitsiyalaymiz. Ya'ni dekompozitsiya bu ajratish. Shu narsani, demak, yana ajratishni ko'rib o'tamiz. IDF 0 metodologiyasi mana bu yerda dekompozitsiya qismlari nechtadan iborat bo'lsin deb so'rayapti. 0 dan 8 gacha va 4 ta turibdi. Keling, 2 deb kiritamiz. Dekompozitsiya 2. Okey. Mana bu yerda dekompozitsiya deganimiz bitta jadvalimizni o'zini 2 ga bo'lib berdi. 8 tagacha, demak, dekompozitsiyaga ajratish mumkin. Endi bu nima degani? Har bir o'sha burchatka tayyorlash jarayonining ichida nimalar ketma-ketligi qanday bo'ladi? Shu narsani ko'rib chiqamiz. Birinchi nima bajariladi, ikkinchi nima bajariladi. Demak, keling buni narsani yozamiz. Mana bu dekompozitsiya qilingan birinchi elementimizning nomini qorish jarayoni deymiz. Ya'ni o'sha burchatkani loy qismini qorish jarayoni bo'lsin. Qorish jarayonida nimalar kerak bo'ladi? Shag'al, qum, sement, suv, rang hammasini qo'ysin. Qo'shganimizda uni aralashtirsin. Demak, qorish jarayonini qorish jarayoniga mana bunday qilib nimalarni strelkalarimizni yana
to'g'rilab olamiz. Qaysidir kerakli bo'lgan suvni masalan keyinroq solinadigan bo'lsa agar buni bu jarayon uchun yo'naltiramiz. Hozirda bizda demak hammasi loy qorish yoki boshqa hammasi mana shu yerda bajariladi birinchi jarayonda. Shag'al, qum, sement, rang, suv orqali demak loyimiz qoriladi. Qorilgandan keyin bunda ham albatta ko'rsatma asosida, tayyorlash ko'rsatmasi asosida bajariladi amallarimiz. Demak, buni ham yo'naltiramiz va loy qorib bo'lingandan so'ng nima amal loy qorish uchun pastda qanday mexanizm kerak bo'ladi? Aralashtirgich kerak bo'ladi. Aralashtirgichni, demak, birinchi qismga olib o'tamiz va uni birinchi qismga, birinchi dekompozitsiyaga tegishli ekanligini ko'rsatib o'tamiz. Mana aralashtirgich. Qolipimiz esa ikkinchi dekompozitsiya, ikkinchi jadvalimizga tegishli. Ana endi qorish jarayoni va ikkinchi dekompozitsiya qilingan jadvalimizni xo'sh, qoliplar quyish jarayoni deymiz. Quyish jarayoni. Demak, quyish jarayonida bizga mexanizmlardan, demak, qolip kerak bo'ladi. Va qancha miqdorda quyish kerak, shu narsani ham bilish uchun albatta tayyorlash ko'rsatmasidan foydalanamiz. Buning uchun demak tayyorlash ko'rsatmasi, demak qurish quyish jarayoniga ham tegishli ekanligini ko'rsatish uchun bog'lashlarni amalga oshiramiz. Va natijada hosil bo'ladigan chiquvchi parametrimiz bu burs chatkani oxirida demak mana shunday quyish jarayondan chiqadigan natija burs chatka ekanligini ko'rdik. Mana shu tartibda demak IDF0 metodologiyasi asosida burs chatka tayyorlash jarayonini loyiha